ushbu darsimizda biz sizlar bilan sonlarni formatlashni ko'rib o'tamiz birinchi navbatda ko'radigan narsamiz bu sana kiritish usullari excel dasturida sana kiritish usullari uch xil ko'rinishda bo'ladi birinchisi shunchaki ma'lumotlarimizni nuqta yoki verkul bilan ajratilgan yani, holatda yozishimiz mumkin ikkinchisi orasidagi chiziqcha qo'yib yozishimiz mumkin ho'p bu yerda veru emas chiziqcha qo'yamiz va uchinchisi bizlarda minus belgisini qo'yib ma'lumotlarimizni kiritishimiz mumkin mana shunaqa ko'rinishda sanalar bilan foydalanayotganda siz o'zingizga kerakli bo'lgan sanalarni kiritish usulidan foydalanishingiz mumkin endi darsimiz sonlarni formatlash sonlarni formatlash o'zi nima degani biz sizlar bilan chislo bloki bilan tanishib o'tamiz har bitta yacheykani format turi bo'ladi demak biz hozir mana bu yacheykani format turini qayerdan bilamiz deyishingiz mumkin bu yerdan ko'radigan bo'lsak opshiyda turibdi ya'ni umumiy holatda bu yerda bir qancha ko'rinishdagi format turlari mavjud keling bularni ko'rib o'tamiz misol uchun bu yerda istalgan ko'rinishdagi ma'lumotni yozadigan bo'lsak misol uchun aytaylik excel darslari deb yozadigan bo'lsak excel darslari deb yozadigan bo'lsak ushbu ma'lumot turi opshiyda turgan bo'ladi ya'ni umumiy holatda bu yerda yoki turli xil ko'rinishdagi raqamlar kiritadigan bo'lsak uning ham ma'lumot turi общий ya'ni format turi obshiyda turgan bo'ladi bu umumiy holatda agar biz ma'lumotlardan foydalanmoqchi bo'ladigan bo'lsak shu umumiyda turgani ma'qul общийda turgani maqul keyin bizlarda числовой bor числовой nima qilib beradi bizarga misol uchun aytaylik biz ma'lum bir miqdor pul pullar bilan ishlayotgan bo'lishimiz mumkin buning uchun aytaylik ay ma'lum bir pul qiymatini yozamiz bu yerga mana yozdik uh, sonlar kattalashgan sari bu sonni o'qish qiyinlashib boradi misol uchun biz bu yerdan общийga bosib hislовойni tanlaydigan bo'lsak bizlarga uh, razryad qo'shib beradi orqa tarafiga ikkita nol ko'rinishda biz bu razryadni yaxlitlab olishimiz mumkin ya'ni matematikada de yaxlitlash degan termin mavjud ya'ni yaxlitlash deganda shu vergulgacha bo'lgan qismini bizlarga yaxlitlab beradi yaxlitlash uchun buni ikki marta bossak kifoya yoki okay, yana razryad qo'shmoqchi bo'lsak buni ikki marta bossak bo'ladi bizlarda hozir ayni mana bu sonimizni o'qish qiyinchilik tug'diradigan bo'lsa bu yerda uchtalik blokimiz bor shuni ustiga bir marta bosadigan bo'lsak bizlarga endi o'qilishini osonroq ko'rinishga o'tkazib beradi ya'ni bu yerdagi hozir son miqdori bizlarda yigirma to'rt million besh yuz oltmish to'qqiz mingga teng mana ko'rib turibsiz ya'ni biz он числовой orqali mana shunaqa tarzda foydalanishimiz mumkin bu yerdi qo'ygan holatda va bizlarda pul bilan ishlaydigan ikki xil format turlarimiz mavjud bu pul va moliyaviy misol uchun aytaylik biz bu yerga ma'lum bir ko'rinishdagi pul miqdorini yozishimiz mumkin misol uchun bir yarim ming deb yozib qo'yamiz va bu yerga ham bir yarim ming deb yozib qo'yamiz va bu yerda hozir общий turibdi biz buni formatini o'zgartiradigan bo'lsak misol uchun pulga o'zgartiradigan bo'lsak mana bu yerda bizlarda pul ko'rinishi o'tkazadi va o'sha qaysi pul birligida turganini ham bu yerda ko'rishimiz mumkin ya'ni rubl pul birligida turibdi agar biz bu yerdagi pul birligini o'zgartirmoqchi bo'ladigan bo'lsak shunchaki sichqonchani o'ng tomonini bosib bu yerdan format yacheyka e, kirishimiz kerak yo bo'lmasa bu yerdan mana bu belgiga bosib bu yerdan другие чисов formatiga bosishimiz kerak bo'ladi bu yerdan денежныйni tanlagan holatda обозначенияda siz o'zingizga kerakli bo'lgan so'm birligini tanlashingiz mumkin pul birligini tanlashingiz mumkin bu yerda xohlasangiz dollarga qo'yishingiz mumkin xohlasangiz yevroga qo'yishingiz mumkin bu yerda juda ham ko'plab pul birliklarini ko'rishimiz mumkin o'zbek so'mi ham mavjud o'zbek so'mini tanlab okga bosadigan bo'lsak o'zbek so'miga o'zgaradi va biz aytaylik bu yerdagi qiymatni nolga tushirib qo'yadigan bo'lsak bu yerda hech narsa o'zgarmaydi ya'ni nol so'm ko'rinishda turadi endi moliyaviyga o'tadigan bo'lsak biz buni финансвыйgai qo'yamiz finansiyaga qo'yadigan bo'lsak bu ham rublda turibdi agar biz buning qiymatini nolga o'zgartirmoqchi bo'ladigan bo'lsak bizlarga mana e, bunday minus ko o'tkazib beradi biz asosan pullar bilan ishlayotganda shu denishnikdan foydalanamiz va bizlarda sana bor biz sanalarni o'zgartirishimiz mumkin ya'ni ayni bu ko'rinishda emas sal boshqacharoq ko'rinishga o'tkazishimiz mumkin buning uchun общийga bosib bu yerdan длинный формат dataga bosadigan bo'lsak bu yerdan o'zgaradi qiymati hop keling bitta boshqa nimani talab ko'raylik mana bu yerdan mana bu yerda ma'lumot o'zgarmaydi ustiga ikki marta bosadigan bo'lsak o'sha qanday ko'rinishdagi qiymat kiritadigan bo'lsak xuddi o'sha ma'lumot bu yerda saqlangan holatda turadi faqat ko'rinishini o'zgartiradi ya'ni beshinchi oy may oyidan iborat bo'lgani uchun uni mayga o'zgartirib qo'yadi bir sonini yozib qo'yadigan bo'lsak bir sonni yozadigan bo'lsam hop bu общийda tursin hozir man bir sonni yozdim endi biz buni короткий фormat o'zgartiradigan bo'lsak bizlarda mana bunaqa ko'rinishda uh, sanani chiqarib beradi ya'ni Uh, bu yerdan короткий format dати bizlarda bir ming bir ming to'qqiz yunchi yil birinchi yanvardan boshlanadi birinchi yanvardan boshlanadi va misol uchun hozir ikki ming yigirma to'rtinchi yil bo'ladigan bo'lsa aytaylik biz misol uchun qirq uh, ikki ming sonini kiritadigan bo'lsak va biz buni короткий formatдаи o'zgartiradigan bo'lsak bu bizlarga uh, ma'lum bir sanani chiqarib beradi bu yerdan общiйga o'tadigan bo'lsak bizlarda so'n ko'rinishida turadi agar biz buni uh, format turini o'zgartiradigan bo'lsak bizlarga sana ko'rinishi o'zgaradi biz sanalarga son qo'shib e, uni misol uchun boshqa sanaga o'tkazishimiz mumkin aytaylik biz bu yerga hozir e, barobar qo'yib mana shu sanaga biz misol uchun beshni qo'shmoqchi bo'ladigan bo'lsak oltinchi yanvar sanasiga o'tkazishimiz mumkin lekin mana shu sanadan pastga tushib keta olmaymiz ya'ni bir ming sakkiz yuz to'qson to'qqizinchi yilga o'tib keta olmaymiz misol uchun mana shu sanani tanlab misol uchun ikkini ayirib ko'radigan bo'lsak bizlarda yacheykamzni panjara belgisi bilan to'ldirib beradi bizlarda vaqt format turi bor vaqt formatini ishlatishimiz uchun biz ikki xil ko'rinish bo'ladi o'zi odatda misol uchun biz soat bilan daqiqani kiritishimiz mumkin yoki bir vaqtni o'zida shunchaki soatni daqiqani va soniyani kiritishimiz mumkin albatta vaqt formaturida ma'lumotlar ikki nuqta bilan ajratilgan holatda yozilishi shart bu yerda hozir vrемяda turibdi agar biz buni obshiga o'tkazadigan bo'lsak bizlarda mana bunaqa bi holatga o'tadi foiz bizlarda bitta narsani bilishimiz kerak yuz foizimiz oбщий ma'lumot turida birga teng bo'ladi ya'ni foizda biz agar shunchaki sonlardan foydalanmoqchi bo'ladigan bo'lsak nol va bir orasidagi qiymatlarni kiritishimiz kerak bo'ladi mana misol uchun aytaylik bu yerda birni yozamiz va bir birni biz bu yerda процентныйa o'tkazmoqchi bo'ladigan bo'lsak yuz foizga o'tganini ko'rishimiz mumkin yoki bo'lmasa bu yerda nol yetmish besh yozib qo'yamiz nol yetmish besh sonini biz misol uchun bu yerdan пroseнтный o'tkazmoqchi bo'ladigan bo'lsak yetmish besh foizga o'tkazib qo'yishimiz mumkin demak biz sonlarni foizga o'tkazishimiz uchun faqatgina nol va bir orasidagi qiymatlardan foydalanganimiz ma'qul ba'zi bir holatlarda kasr sonlar bilan ishlashga to'g'ri kelib qoladi misol uchun bir taqsim to'rt ko'rinishida yozadigan bo'lsak hozir bir taqsim to'rt deb yozdik ya'ni biz nima dedik bir ksrusa to'rt deb yozganimiz bu to'g'ridan to'g'ri sanani olib ketadi ya'ni sana ma'lumot turini olib ketadi biz bu yerdan shuni дробный o'zgartirib qo'yadigan bo'lsak bizlarga uni qiymatini ko'rsatib beradi kassadag qiymatini ko'rsatib beradi misol uchun o'n uch taqsim o'n to'rt deb yozadigan bo'lsak va bu yerda o'tkazadigan bo'lsak bizlarga kasr qiymatini bu yerda saqlab qolish imkoniyatini beradi bizlarda eksponensial format turi mavjud kalkulyatorda misol uchun katta sonlarni hisoblayotganingizda o'n ikki xonali sondan katta bo'lib ketsa to'g'ridan to'g'ri bizlarda misol uchun bir y plyus o'n bir ko'rinishidagi narsalar chiqib qoladi bu bizlarga nimani dalolat beradi ya'ni bizlarda o'sha ma'lumot turlari o'n ikkitadan oshib ketadigan bo'lsa ya'ni o'sha raqamlar soni o'n ikkidan oshib ketadigan bo'lsa to'g'ridan to'g'ri shu ko'rinishga o'tadi bizlarda excelda misol uchun mana shunaqa holatlar yuzaga kelgan holatda buni eksponensial ko'rinishidan siz числовойga o'zgartiradigan bo'lsangiz bizlarga uni son ko'rinishiga o'tkazib beradi ya'ni to'laqonli o'sha sonlarni barchasini ko'rishimiz mumkin va bu sonni yanada yaxshiroq ko'rishimiz uchun bir marta bunga bosib qo'yadigan bo'lsak yanada ajratibroq bizarga ko'rinishga yordam beradi biz to'g'ridan to'g'ri doğru yacheykaga nol bilan boshlanadigan qiymatlarni yozib keta olmaymiz misol uchun aytaylik bu yerda nol ketma ket raqamlarni yozadigan bo'lsak bu yerda hozir o'xshadi chunki bu yacheyka ma'lumot turi bizlarda tekstd turibdi agar biz boshqa ma'lumot turiga boshqa yяcчейкагa biz bu yerda ma'lumot kiritadigan bo'lsak mana misol uchun nol bilan boshlanadigan birorta ma'lumot yozadigan bo'lsak bu to'g'ridan to'g'ri doğru son son deb qabul qilib ketadi bizlarda agar a, kiritadigan qiymatlarimiz boshlanishida nol ham mavjud bo'lmoqchi bo'ladigan bo'lsa biz bu yerdan buni tекстvga o'zgartirishimiz kerak bo'ladi o'shanday holatda keyin nolni yozadigan bo'lsak nol ham saqlangan holatda turadi va bizlarda bu yerda mana o'sha eksponensial ko'rinishdagi bu yerda telefon raqamlar keltirib o'tilgan biz ularni hozir to'g'ridan to'g'ri telefon raqamga aylantirishimiz kerak buni qanday qilamiz deyishingiz mumkin qilishimiz uchun shunchaki kerakli ma'lumotlarni belgilab olamiz va sichqonchani o'ng tomonini bosamiz bu yerdan format yachekiga kiramiz chislo blokidan siz дополнительныйni tanlashingiz kerak bo'ladi dopolnitelni tanlaganingizdan so'ng bu yerdan nomer <laughs> telefonni tanlaysiz va okayga bosadigan bo'lsak mana ko'rib turibsiz tezkorlik <laughs> bilan biz o'sha eksponensial ko'rinishdagi <laughs> sonlarni raqam ko'rinishiga o'tkazishimiz mumkin